Assalomu alaykum, akajon. Va alaykum assalom. Qayerdansiz, aka? Sirdaryo viloyatidan keldim. Sirdaryo viloyati. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Pritsep, rahmat, ko'ngildagiday. Chiroyli qilib berdik. Olgani kelgandingiz, keyin заказ berib ketdingiz, to'g'rimi? Shunday, Ha? shunday. 3-4 kunda ishingiz chiroyli qilib taxlab berdik, ha? Shunday. Obunachilarga, klientlarga tavsiya qilasizmi? Albatta tavsiya qilaman. Agar iloji bo'lsa, hamma viloyatda filialini ochinglar, filialni qilinglar. Ma'qul keldimi? Ma'qul keldi. Sirdaryo, Jizzax, Toshkent viloyati aktiv bo'lib turibdi. Mana ikki мост ni 1,5 ga 2,5 Damas balonlar qalpoqlari bilan yangi balonlarni qo'yib berdik. Mana mashinalar nomeri. Mana chiroyli qilib elektromontaj, расход ga olinib qo'yiladigan, oldlari, orqalari ochiladigan. Размер i 1,5 ga 2,5. Narxiga keladigan bo'lsak, 13,5 million qilib berdik. Наличие da tayyor pritseplarimiz bor. Mana tentisi bor. Bir мост li, bir мост, ikki мост li. Bu yerdan ham assortimentlar bor mana. Har xil assortiment. Kimga kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jonbosh. Shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Telegram, WhatsApp hammasi shunda bo'ladi. Bemalol bog'lanaverasizlar. Instagramdagi saytlarimizga ham "Avtotirkama" deb yozsangizlar chiqadi. Shu yerdan ham chiroyli qilib nima qilib beramiz. Mana Instagramdagi saytlarimiz Avtotirkama mana. Avtotirkama.